gapdan gap chiqib ketdida и stolni ustiga qo'yib qo'ydim o'sha nimaniki anjirga o'xshagani bor-ku o'shani qo'yib qo'ydimda и Aziza kirdilar voy ko'rib siz ham ichyapsizmi dedilar ha mana qachondan beri ichyapsiz mana shu bir oycha bo'lib qoldi dedi man dedilar 2 oydan beri ichyapman lekin judayam zo'r menga yaxshi ta'sir qildi keyin aytdimki menga ham energiya berdi bo'lmasa uydan chiqolmayotgandim dedim sal ish qilgan bo'lsam tel bosib telga botib ketyotgandim dedim keyin qarasamki energiya qayerdandir paydo bo'ldi tam o'zim o'sha oldingi nimamga qaytib keldim yugurib yurishimga dedimda bo'lmasa shunaqa yugurolmayotgandim harsillab qolyotgandim dedim keyin Aziza aytdilarki chochim to'kildi dedilar o'sha coviddan keyin вообще kuchim ketdi вообще uyimdagilarni ham onamga ham olib berdim onam ham ichyaptilar man ham ichyapman и mana shu уже 3-oyda man aytdimki давай endi uzi qiluvmadingiz do aytyapti ha uzi qil endi давай uzi qiling dedim uziga kirib chiqdilar pochkani отеки yo'q bo'lgan вообще jigardagi жировой gepatoza yo'q bo'lgan vazira anaqa aytsa jigaringiz вообще toza degan narsa yo'q top-toza почкangizga воспаление вообще yo'q a вот tiroiditingiz hisobiga mana shunaqa narsalar bo'lyapti desak nima shitalingiz ham отекga ketgan dedi keyin aytdimki o'zi qanaqasiz desam man birinchi ozdimda keyin sekin semiryapman dedilar birinchi ozdim dedilar endi appetitim yaxshi men sal kamaytirdim dozasini deyaptilar чтобы у меня вообще как проглот yemaslik uchun a to tamnimi yesammikin tamnimi yesammikin deyapti ishtaha ochilyapti-da ishtaha ochilyapti keyin oilarini давлениялari baland bo'lib ketardi yuraklari og'rirdi endi давление balanddan emas 140 da yurakni og'rishi ham yo'q keyin oyi sizga agar appetitingiz ochayotgan bo'lsa to'xtating desa нет потому что давлением bir kun oshsa ertasiga turolmasdim dedi manki man hozir 140 bo'lsa ham bilmayman я очень хорошо хожу и таблетки выпиваю и это тоже пью и mehmondorchilikka ham boraman как человек я существую а то uydan chiqolmay домашний areст yotganda odam anaqangi man o'ylayaptim faqat endi o'limni anaqa o'ylab yotarkanman deb deyotgan ekanlar endi mana mehmondorchilikka ham boryaptilar давлениялari ham нормальный appetitlari ham yaxshi aytdimki mana shu qariligi ham yoshligi ham beriladigan narsa ekan keyin navaram kelib qoldi navaram chiqib qilyapti haligi balzamni olib burnisiga ham og'ziga ham surib qo'ydim zubной pasta o'shani surib qo'ydim и appetit нормальный и каприса никакого нет ovqat yersam ovqatni ham beryapman qizim aytyaptiki uyda ovqat yedirolmayapman нормально он у меня теперь на столе стоит navaralarim kelsa keyin aytdimki bog'chaga ketayotganda burniga ham og'ziga ham surib qo'ygandim сейчас kontaktku bormi immunitetingiz нормально ishlaydi гипоаллергенная антипаразитарная программа общевосстанавливающая да энергия берущая